Qalbing og'irlik qilib qoladi ba'zan. Seni charchatgan yashashni og'ir sinovlari emas. Har soniya sen tikilib charchagan o'zgaruvchan chehralar aslida. Hayot shundayki, mutlaqo tanimaganing, hayotda uchratmaganing, qiyofasiga termilib sag'ir kabi sarg'aymaganing, notanishlarni ham do'stingga aylantiradi. Shunday kunlar bo'ladiki, dardingni ko'rib his etmaganlar ana shu yarangni ko'zini yumib turib kavlaganida og'rinasan. Shunday kunlar bo'ladiki, tilingdan ko'chmagan, lekin satrlaringga shimilib qolgan dardni tushunib, ko'rmasada malham qo'yadigan do'stlarni uchratasan. Seni ko'rmay sevganlarda bir xayr bor. Ular o'zlari ko'rmagan har narsaga mehr qo'yguvchilardir. Alloh taologa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga, jannatga.